Orzu qilayotgan qomatingiz sizni kutmoqda. Aynan NL mahsulotlari bilan. Nimaga aynan NL? 20 kunda 5 kilodan 7 kilogacha vazn tashlashni xohlaganlar uchun aynan mana shu mahsulotlarni tavsiya qilaman. Kokteyllarimiz 23 xil vitamin va minerallardan tarkib topgan hamda kam kaloriyali ovqat hisoblanadi. Immunitetni tushirmasdan, holsizlantirmasdan, asab stresslarsiz chiroyli vazn ketkazib beradi. Drying effektimiz esa yillar davomida organizmga yig'ilgan shlak, отёк, toksinlarni organizmdan yuvib chiqaradi va sizni объем dan zo'r qisqartirib beradi. Va aynan mana shu to'plamimizni xarid qilganlar uchun mana shu sheykerimiz qo'shib beriladi. Bu yengilgina ozish uchun to'plam hisoblanadi. Bizda yana qo'shimcha to'plamlarimiz bor. Agar bunga plyus yana bitta drying effekt, bularni qo'shib olganimizdan so'ng to'liq 20 kunlik programma bo'ladi. 20 kunda bemalol mana shu to'plam bilan 5 kilodan 8 kilogacha, hattoki 9-10 kilogacha sog'lom, bezarar, terilaringiz osilmasdan, och qolmasdan chiroyli vazn tashlaysiz. Bularni xarid qilish uchun.